Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Spark mashina olib qo'ygan edik, baholash tayyor bo'ldi. Bu mashinada salonlarda ancha o'zgartirishlar kiritib berganmiz. Birma-bir ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Birinchi navbatda ko'rishingiz mumkin. Mercedes sedani qo'yib o'rnatib berdik. 205 sedani, fonni ko'rishingiz eng fulldan qo'yib o'rnatib berganmiz. Bu taraflarni ham ko'rishingiz mumkin. Baholasi idealni tushgan. Hammasini ishlatib berganmiz sedanani. Oldingi orqa surishlari, sedani upravleniya knopkasini ham shikastiga qo'yib o'rnatib berganmiz. Uni ko'rib turgan edik. Yalni qilib kesib qo'yib o'rnatib berganmiz. Bu taraf oyoqlari ham chiqadigan sedani, eng fulli sedani. O'tirganlarga hamma narsasini ishlatib berganmiz. Ikkiga Mercedes rulam qo'yib o'rnatib berdik. G-Class Black Pianoli, ikki joylar Black Piano. Knopkalarini ham maytsimni ulab ishlatib berganmiz. Hamma narsasini ikkiga knopkalar yonadigan ranglarini ham saloniga moslab berzovi rangda qilib berdik. Xudo xolisi. Ikkiga Mercedes deflektor ham qo'yib o'rnatib berdik. Bu ham Black Piano deflektor. Buni ham ranglarini saloniga moslab berzovi rangda yonadigan qilib berganmiz. Polni salon akoprint bo'lgan Black Piano akoprint taqib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Polni salon Black Piano bo'ldi. Darcha mana bu cho'mchaklarigacha, seri joylarigacha polni stil Black Piano qilib berganmiz. Xudo xolisi. Tablolarni chetida seri joylari, keyin darcha anaqa skoruslarini seri joylarigacha polni salon Black Piano bo'ldi. Xudo xolisa, mana pechkalarning atroflari bilan ikkiga tez monitor ham qo'yib o'rnatib berganmiz. Buni ham hamma narsasini ishlatib, ulab qo'yib o'rnatib berdik. Xudo xolisa, mashinamizda juda ham chiroyli chiqdi. Orqalarini ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Taraflarini ham ko'rishingiz mumkin. Buni ham ideal qilib tushirib berganmiz. O'rtasida padlik o'tniklik. Mana bu alohida ochiladi. Eng fulsi deyna, mana bu taraflarini ham diyanli qilib joylab bergan. Saloni ozgina kichkinaligi uchun orqada ozgina kamroq joy qo'ygan, sababi bu sedani qopdi. Shuning uchun ozgina joy qo'yatak odam o'tirsa bo'ladi. Baholasi mana bu taraflarini ham ko'rishingiz mumkin. Bunda ham Black Piano bo'lgan baholasi. Mashinamizga bitta baho berib qo'yasizlar. Baholasi juda ham chiroyli chiqdi inshaalloh. Skele taqilgan o'zini ko'rsatmaydi. Shunda ham mashinani o'zgartirishi bor. Kimga shunday xizmatlarimizga qiziq bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborli uchun rahmat. Salomat bo'linglar.